Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Aziz qushlar ishqibozlari. Mana bugun yakshanba, 11 yanvar 2026 yil, soat 11 bo'ldi. Lekin bozorda odam ko'p. Bozorda odam ko'p. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Video обзор chamiz ikki qism bo'ldi. Bittasi Sardor O'zbekiston kanaliga, bittasi Samarqand Qush bozor kanali. Video обзор imizni boshladik. Ne ish pul ekan bular? Bu soat 100 mingdanmi? 200 mingga beraman. Ikkovini. Ikkovi 200 ming, ha? Ko'zi nimaga bunaqa? Sali bu akvarium maydalab qildi-da. Ikkovi 200 ming ekan, 100 mingdan. Ha, piranimi bu? Pirani ekan, xishnik. 100 mingdan deyaptilar. 100 mingdan deyaptilar. Tishi yo'q ekan. Tishi yo'q-ku buni. Bor. Ha, uni labini yeb olganmi? O'zi mana pirani bu aytgani. 100 ming ekan. 100 ming. Tishini o'zi qilib tashlaganmi bular? Ha? Tishi yo'q-ku. E, tishini uzib tashlaganmisiz? Tish chiqadimi? Mayda akvariumga urilib, tishi buzilgan. Chand pul xo'roz? 180 ming xo'roz. Quyon nechi puldan? Qaysi biri, mana shu? Bu nechi pul? Xo'roz chand pul quyon? Yaxshi. Quyon 200 deyapti bunisini. Ha? Bularchi? 100 mingdan. 100 ming 880 mingdan. Bular Marmoda, ha? Ikkalasi ham 100 ming. Xo'p. Sekin birgina. Yo'q. Chand puli? 150. 250 ga 120 mingdan ekan bular. Tovuqchalar. Bunisi nechi pul? 250. 250. Tovuqchalarchi? 120 dan. 120 dan. Unduk nechi pul? Unduk 500 ming. 500 ga 200. Salomati nag'izmi? Quyonlar nechi pul? 300 ming. 300 ming quyonlar, ha? Ularchi maydachalar? Maydachalar 50 mingdan, bular o'zimizni quyonlar. Ha. Mana bu fransuzki baranlar. Nechi puldan? Bular 250 dan, pari 500 ming. Ha. Ularchi? Al burgurski Ha? 800 dan 800 dan, ha? Xo'p, telefon raqamingiz bormi? Bor. Nechi? 93lik 93lik 992 992 30 07. 3007. Qo'ng'iroq qilinglar, kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa. Har xili bor. Mayli, amaki. Nechi puldan ekan quyonlar? Bu quyonlar parasi 400 ming. 400 ming, Ha, bular 250 ming so'm. 250 ming so'm, ha? Ha, mana bular 600 ming so'm parasi mana. 600 ming so'm. Sherkalla. Sherkalla. Mana bu NZK parasi 100 dollar. Bular parasi 100 dollar, ha? Mana bu karlik qanday? Nechi pul ekan u? Bu 200 ming so'm. Ha, telefon raqam bormi? Bu Nechi? 91lik 91lik. 554 554 45 48. 45 48 qo'ng'iroq qilinglar. Sher ekan bu, sher. Serkalla. Sherkalla ekan. Kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. 600 ming so'm. Qarimi? Ha, mana erkagi ayol. Kelishadi, Ne shu beradi? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Nechi pul bugun quyonchalar? Bular 150 dan. 150 danmi? Qanchalar, qarlikchalar bular. Bu kech keldim, menimcha sotib bo'ldingiz a hammasini zo'rlarini. Yaxshilari ketdi, mana bu. Flanderlar to'rtta balasi qoldi. Balasi 150 dan ketyapti. 150 dan, Onasi 1,5 million. onasi 1,5 million ha. Mana bu 800 ming deyapmiz erkak. Flander mana bu. Erkagi. 800. 7 oylik, 8 oylik bo'ladi. Ha. Telefon raqam nechi? 642 642 94lik 94lik 642 57 66. 57 66. Qo'ng'iroq qilinglar. Kimga kerak bo'lsa, men kech keldim bugun. O'sha quyonlarni sotib bo'libdilar. Ha, anchasi ketdi. Nechi puldan ekan bular? 600 dan. 600 dan. Bu nechi pul? Qo'lingizdagi nechi pul? 300 deyapman. 300. 600 ga ketdi. Nechi pul ekan? 500 ming deyapti. Mokyonchi? Mokyon nechi pul? 150. Mokyon 150. Xo'roz 500 ming. Nechi pul ekan xo'roz? Xo'roz nechi pul? Ha? 1 million? Mokyonchi? 400. Nechi pul ekan? 500 kam bor ha? 9 oylik ha? 9 oyliklar bor aka. Nechi kilo? Ha? Kilosi nechi kilo? 4 kilo. 4 kilo chiqadi. 6 kiloga ko'tariladi. Mana. Aka YouTube'dan burayım. Kommentariy bilan uznaysiz, qaymi? Ko'rdi. Nechi pul ekan? Ha? 1 million? Bunisichi? 200 ming? Cho'ja. Nechi pul ekan? Bular 800 ming deyapmiz aka. 800 ming? 800 ming ekan. Nechi kilo chiqadi? Ha? Mana o'zingiz ko'ring aka. 800 ming. Bunisi nechi pul? 700 ga? Nechi pul ekan xo'roz? 1,5 deyapmiz. 1,5? O'rishda hamma qilingan. 10 kun tobuna o'ynasa bo'ladi. Tovuqcha 400 ming so'm deyapmiz. Tovuqcha 400 ming. Hamma qilingan, tayyor. Faqat 10 kun tobuna o'ynalaman. O'yinlar ishlab qo'yinglar. Sonlarni. Hamma qilingan xo'roz. Telefon raqami bormi? Bor. Nechi? 99lik 99lik 448 448 56 63. 56 63. Bu ham siznikimi? Ha. Bu nechi pul? Onisi 100 dollar bunisi. 100 dollar. 100 dollar. Bular nechi pul ekan? 1 million. 1 million. 1 million. Qo'lingizdagichi? 500 ming. 500 ming. Telefon raqami bormi? Bor. Nechi? 99 99lik 648 648 56 63. 56 63. Ikkovingizlaringiz birmi? Aha. Kimga qiziq bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Uyga bormi yana? Mokiyonlar? Xo'rozlar? Nechi pul ekan? 1 million deb. 1 million. Unisichi? 2 million. 2 million. 1 million, 2 million ekan. Bular nechi puldan ekan? 1,5. Oqchi? 800. Bunisi nechi pul ekan? Qaysi? 700 ming. 700 ming. Telefon raqami bormi? Nechi? Xo'p. Kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Bular nechi puldan ekan? 700 dan. Xo'rozlarmi? Hammasimi? 700 dan. Xo'roz 100 dollar ekan. Bozorda odam ko'p. Amadenka ana shu. 35 ming narxi. 40 ming, 35 ming narxi. Bular kanal ekan. Bilmayman, man blogerman. Man YouTube'ga qo'yadigan. Ha. Bir oylik bo'lsa qancha o'rganadi? Endi hammasi emas. Mana sizlarga olib ketdi, bittasi qo'yib bergan, ish qo'yib ketdi. Kalaklar nechi puldan aka? 120 mingdan. 120 mingdan. Narmoda bu yerda. Aralash. Aralash. Ya kelishadigan joyi bormi? Ha, o'zini kelishamiz. Ha. Telefon raqamchi? 97lik 97lik 929 929 24 42. 24 42. Ko'pmi uyga bormi? Ha, bor. Mana kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Qafasi bilan 100 mingdan ekan. Bedomala. Bular nechi puldan? Qaysi biri? Ha, bedolalar nechi puldan ekan? 200dan. 200 dan. Mana buni italyan, mana bular. Italyanskichi nechi pul? Italyanskilar 1 milliondan deyapmiz. Kelishamiz. 1 milliondan ha. Ha. Telefon raqam bormi? Bor. So'raganlarga. Bor. Nechi? 91 91 038 24 85. 038 20 4 85. 24 85. Qo'ng'iroq qilinglar. Mana bular nechi puldan ekan? Nechi puldan bular? 35 mingdan. 35 mingdan ekan bular. Italyanskiy mokyolar. Bular nechi pul? 500 mingdan. 500 500 mingdan ha. Telefon raqam bormi? 33lik 900 03 00. 03 00. Mana Shamil desa bilar ekan hamma. Qo'ng'iroq qilinglar. Italyanskiy moda. Bular ham sizlarnikimi? Bular nechi puldan? Xo'rozlari? 1 milliondan to 2000 dollargacha. 1 milliondan 2. Ha. O'sha telefon raqam. Zo'r sayrayapti lekin. To'xtamasdan. Nechi puldan ekan bular? 130 ming. Nechi puldan kaftarlar? 500, 400, Moda. 500, 400, 300 dona har xil kaftarlar. Telefon raqam bormi? 98lik 700 34 40. Kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Nechi puldan ekan? Har xil, qaysi biri? Nechi puldan boshlangan? 50 mingdan eng qimmati nechi pul? 150 ming. Yotoqxonada. Do'stlar, shu bilan video obzorchamiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Kelasi haftagacha yakshanba kuni Xudo xolasa. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Salomat bo'linglar.